Assalomu alaykum aziz muxlislar. Sizlarni e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mirzo-Ulug'bek tumani Chalkovskiyda joylashgan 3 kottej yangi obyekt, yangi uylarimizni sotuvga chiqdi. 3 yonma-yon qurilgan 2 sotuvdan har birta kottej 5 xonasi bor. Umumiy kvadraturasi har birta kottejniki 300 kvadrat metr. 3 uydan iborat podvol, 1 va 2 qavat. 3 sanuzel bor. Bu ko'rib turgan joylarda mana eng oxirgi kottej sotiga sal kattaroq. Shu sababdan buni narxi 240 ming va oldidagi 2 kottej 235 ming dollardan. Remontda oxirgi etaplari ketyapti. Hovliga kirib keldik. Hovlidan tashqi fasadda ko'rinishi. Hovlida letni kuxna joylashgan va bitta mashina sig'arganlik joyi bor. Hovliga hozircha stashkalar tortilgan, rossiyskiy kafillarni qo'yib beramiz. Azgina ish qoldi, 1 hafta 10 kunlik. Endi imorat ichiga kiramiz. Bu joyda xonalarning joylashish tartibi. O'ng tarafda oshxona, to'g'rida zal, oldida mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, sanuzel. Bu mana oshxonadan boshlaymiz. Prixoshkadan kirishimiz bilan o'ng tarafda oshxona joylashgan. Bu joyda kattagina zal razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Umumiy kvadraturasi 30 kvadrat metr. Patologik balandligi 3 metr 30 santimetr. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu xonaning razmeri 4×3.5. Bu joyda qo'shni devorni 1.5 metr tashab imorat ko'tarilgan. Ko'rishingiz mumkin. Demak, birinchi qavatda oshxona, zal, mehmonlar uchun yotoqxona hamda sanuzel bo'ldi. Endi uyni 2 qavatiga ko'tarilamiz. İkinci qavatda 3 yotoqxona mavjud. Mana xonalarni joylash tartibi. Sanuzel va 3 spalniya komnata. Va kichikroq balkoni bor. Shu joydan chiqiladi. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu joyda ota-onalar uchun mo'ljallangan spalniya komnata. Bu xonaning ichida alohida garderob uchun mo'ljallangan xonasi va sanuzeli bor.
garderob uchun mo'ljallangan xonaning razmeri 1:2. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Va yana bitta xona bolalar uchun ajratilgan. Bu uyda yana bitta e'tiborli jihati, ikkinchi qavatda tepasi yopilishi beton plitalar bilan yopilgan. Ko'p joyda to'sin ishlatiladi. Bu uyda obязательно shu quruvchilar tomonidan qurilgan uyda beton plitalari ishlatiladi. Ya'ni sifatli va mustahkam uy. Endi uyga podval qismiga tushib kelamiz. Bu joyda dam olish uchun ajratilgan bitta xona bor. Va podvalning yarmi qismi basen, sauna va sanuzeldan iborat. Bu joyda zinaning tegidan unumli foydalanib kladovka qilingan. Va yonidagi xona prochni. Kir yuvish moslamalarini o'rnatib, kir yuvish uchun mo'ljallangan kichikroq xona. Podvalda yarmi qismi basen chuqurligi 1 m 80 cm. Bu joyda katelni joylashgan. Shafatex katel va boiler. Bu saunaning ko'rinishi. Va uy podval qismi uchun alohida sanuzel. Demak, bu joyimiz Mirzo Ulug'bek tumani, Chalkovskiyda joylashgan. Orientir Maksim Gorkiy metrosiga 10 minutlik yo'l, lokatsiyasi juda ham qulay joyda. 2 sotuvdan 3ta yonma-yon tushgan kottej. 5ta xonasi bor, 300 kvadrat metr. Mana hozir hovlidan tashqi fasadni yana bir marta ko'rsataman. Yozgi kuxnalari ham juda chiroyli chiqqan. Bu uyga qiziqadiganlar bo'lsa 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.